Assalomu alaykum. Xilolatdan o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ko'pkan ashaddi muxlislar va akalarimiz, ukalarimiz. Va xolosa bugun ham bir yaxshi videolar taqlayapti. Chorva haqida bugungi videomiz. Akalar, Samarqand viloyatining Pazirg'om tumanida chorvachilik bilan shug'ullanayotgan akalarimiz bor ekan. Shularda hozir firmasiga keldik, mol firmasiga. Yaxshi zo'r Angus paradali buqalarimiz bor ekan sotuvda. Agar olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana shu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilasizlar, akalarimiz bilan bog'lanasizlar. Xudo xolasa bugun sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Chorva haqida bo'lyapti, yana aytib o'tamiz xudo xolasa. O'zi ko'pincha chorvachilik haqida videolar taqlamayotdim, bugun sizlarga mana taqlab o'tamiz xudo xolasa. Qozog'istondan 117 ta Angus parada mana shu buqalarimiz kelgan, shundan hozir 87 ta qoldi. Qolganlari mana sotilib ketishyapti hammasi. Hozir akalarimiz bilan ozroqgina hangamana qilib, pullari qancha bo'lyapti, qanchaga sotilyapti, hammasi haqida ma'lumotlar beriladi. Mana buqalarimiz yaxshi. Like bosib, podpisasi qilib qo'yasiz qo'ldan kelgancha. Xudo xolasa bugun yaxshi video qilishga harakat qilamiz sizlar uchun. Mana akalar, o'zi mana chiqdik. Assalomu alaykum, Sherzod aka. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Rahmat, kevalik. Bugun chaqirganingiz mana yetib keldik. Endi bular bir narx navosi bilan ayting, qanchadan sotyapsizlar? Necha oylik bu navoschalarimiz? 3 kun bo'ldi kelganiga bular. Qozog'istondan kirib keldi bular. 7 oylikdan 10 oylikgacha. Narx navolari qanday bo'lyapti keyin? Optimga gaplashsa yaxshimisizlar bilan yoki dona-donaga? Farqi yo'q. Bittalar bo'lsa ham farqi yo'q, buyuramiz. O'zbekiston bo'ylab dostavkasi bor. 10 milyondan 13 milyongacha. Bo'lgan narxlar ha, hamma. 10 milyondan 13 milyongacha. Optimaga bo'lsa ham kelishaveramiz. 10 millionlik ham bor, 13 millionlik ham bor, 11 million, 12 millionlik ham bor. Mana yuvosh mollar bular hammasi mana. Kelgan yuvosh mollar mana, ko'ramiz. Agar dastavka buyurmoqchi bo'lsalaringiz, to'g'ridan to'g'ri uyiga ham yetkazib tushiraverasizlar-a? O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Ha, yaxshi, malades. Mana akalarimiz, mana oluvchilar ham kelgan bu tomonda. Sherzod akamiz o'zi bizdan ko'rsatib, gapirtirib o'tkazyapmiz. Mana yuvoshlikka yuvosh, tepmaydi, shoxlamaydi sizlarni. Bir deyarim qo'rqmasa, atak qolgani yaxshi hammasi ham, mashalloh mana. Oluvchilar bo'layotganlar bo'lsa, telefon raqamlari mana kiritilgan. Telefonlashib ketaverasizlar. Aloqaga chiqaveringiz, xilolingizdan oldik desalaringiz, o'zlari biladi. Surxondaryomi, Qashqadaryomi, bu yog'i Buxoromi, Navoiymi, hamma yergacha yetkaziladi viloyatlarga. Hammasi ishonarli 100% o'zimizni viloyatimiz, o'zimiz tumanimizda. Akalarimiz, Sherzod akamiz chaqirgani uchun kelib, sizlarga ko'rsatishga harakat qildim. Hozir ichkarida boqilganlari bor, tayyorlari, u boqilgan kattalarini ham ko'rasizlar. Like bosib, podpisasi qilib ketaverasizlar. Tayyor bo'lganlarini ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu maydalari, bu 7 oylikdan 10 oylikgacha bo'lganlari, u yoqda 10 oygacha boqqan razmerdalarni ko'rasizlar xudo xolasa. Akalar, mana hozir bu tayyorlar mana. 5 oy boqilganlari mana shu holatga kelar ekan. 300dan 350 kilogacha kelar go'sht. 300dan 350 kilogacha go'sht kelar ekan mana. Ko'rsatyapti. Ya mashalloh. Akalarimizga ham kuch quvvat mana. Mana shunday buqalarni osalaringiz, boqsalaringiz 5 oyda 300-350 kilogacha kelar ekan. Mana shunday paradaga kelar ekan. Ana, voy mashalloh, yaxshi navoslarimiz. 12 ta viloyatga mana shu yerdan akalarimiz o'zlari tarqatar ekan mana. Akalar, ko'rdilaringiz. Shoshilingizlar, faqat oluvchilar bo'layotganlar bo'lsa, boqsalaringiz mana shunday holatga keladi hammasi. Buqalarimiz, navoslarimiz. Mana akalar, qo'ldan kelgancha videolar qilyapmiz, qo'ldan kelgancha sizlarga ma'qul keladi deb o'ylaymiz. Yaxshi, mana simintazor parada hukchalarimizni navoschalarimiz ko'rdik. Xudo xolasa bu yaxshi bo'ladi. Oluvchilar bo'lsa bemalol erinmasdan telefon qilaveringizlar. Hammasi ishonarli 100% o'zimizni viloyatimiz, o'zimiz tumanimizda. Akalarimiz, Sherzod akamiz chaqirgani uchun kelib, sizlarga ko'rsatishga harakat qildim.